rossiyaning balashixa shahrida stroytrat savdo markazi yonib ketdi rossiyaning balashixa shahrida stroytra savdo markazi hududida kuchli yong'in sodir bo'ldi bu haqda tas agentligi xabar berdi ma'lumotlarga ko'ra yong'in maydoni 10000 metr kvadratga yetgan yong'inning dastlabki sababi kuchli yomg'ir tufayli yuzaga kelgan qisqa tutashuv deya taxmin qilingan favqulodda vaziyatlar xizmati ma'lumotlariga ko'ra signalizatsiya va avtomatik yong'in o'chirish tizimi odatiy ishlagan yong'in oqibatida savdo markazi qo'riqchisi olgan bir kishi tan jarohati olgan hamda u shifoxonaga yotqizilgan yong'inga murakkablikning to'rtinchi darajasi berilgan chunki yong'inni o'chirish uchun zarur bo'lgan suv manbalari voqea joyidan uzoqda joylashgan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra savdo markazini o'chirishga bir yuz o'n kishi va o'ttiz beshta texnika jalb qilingan